Ertalab turish esimdan chiqibdi. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Akromman. Do'stlar, bugun sizlar bilan nima qilardik? Shu pol har kuni g'irchillay bezor qiladi do'stlar. Shuni almashtirishim kerak. Bir tashqariga chiqaychi. Otim yaxshimi? Qishlog'im yaxshi, otim qaraysan. Yaxshi, hamma yer yaxshi. Polizimni keyinroq tozalayman. Hozir birinchi yurib polni tozalaymiz do'stlar. Qanaga unga ketdik. Yerda kirta bilish kerak. Do'stlar, buni tagi suv yaxshisi kravatimni tagidan yo'q. Yaxshi, bu yerdan boshlayman. Nima? Do'stlar, bu qanaqa joy bo'ldi? Bu yerda narvon bormi? Ha, sindirdim. Nima? Yo'q. Chiq. Bu yerda hech kim yo'q, menimcha. Bu qanaqa joy? Bu yerlarda nima bor? Nima qurol? Bu yerda shuncha o'q do'stlar. Shuncha qilich. Bu yerdachi? Nima? Shuncha avtomatlar do'stlar, bularni. Do'stlar, bularni politsiyaga xabar qilish kerak. Ha!